Tojikistondan gumanitar yordam olib ketayotgan 110 ta yuk mashinasidan iborat karvon Eronga jo'natildi. Gumanitar yordam 3,6 tonna yukni, shu jumladan 45 tonna dori-darmon, katta hajmdagi sanitariya gigiyena tovarlari, bolalar kiyimlari, turli oziq-ovqat mahsulotlari, uy ro'zg'or buyumlari, yotoq anjomlari, chodirlar, qurilish materiallari va boshqa zarur vositalarni tashkil etadi. Eron atrofidagi vaziyat keskinlashganda mintaqa davlatlari, jumladan O'zbekiston, Turkmaniston va Ozarbayjon tomonidan gumanitar missiyalar tashkil etilgan. Sionist vujudi Isroil va Qo'shma Shtatlar Tojikistonning Eronga yuborgan katta miqdordagi gumanitar yukidan norozilik bildirdilar. Bir nechta harbiy tahlilchilar missiyaning gumanitar xarakteri harbiy texnologiyalarni yashirin tashish uchun niqob sifatida ishlatilayotganidan shubhalanmoqdalar. Bunday da'volarning asosiy argumenti Dushanbeda Eronning Abobil 2 dronlarini ishlab chiqaradigan zavodning ishlashidir. Qo'shma Shtatlar yopiq kanallar orqali Dushanbeni harbiy texnologiyalarni tashish uchun gumanitar missiyalardan foydalanishdan ogohlantirdi. Dushanbe va Tehron rasmiylari barcha ayblovlarni qat'iyan rad etishdi. Amerika tartibsizliklar va nizolar orqali yangi Yaqin Sharq loyihasini amalga oshirish uchun jiddiy ishlamoqda. Bu siyosatning eng muhim asosi shialar va sunniylar o'rtasidagi mazhablararo kelishmovchilikdan foydalanish bo'lib, bunga etnik unsur ham qo'shildi. Islom dushmanlari musulmonlarning birlashishini va kofirlarga qarshi kurashda bir-biriga yordam berishini istamaydilar. Biroq musulmonlar bir-biriga yordam berishda mas'uldurlar va bu yordam nafaqat gumanitar, balki harbiy ham bo'lishi kerak. Eronning respublika tizimini saqlab qolish va ruhoniylar hukmronligini davom ettirishdagi qat'iyati Eronni inqirozdan olib chiqmaydi. Agar u xalifalik tuzumini qabul qilsa, Amerika ustidan g'alaba qozona oladi. Xalifalik tuzumi islomning yagona boshqaruv tizimi bo'lib, u orqali boshqaruv Alloh nozil qilgan qonunlarga muvofiq amalga oshiriladi. Xalifalik islom mamlakatlari o'rtasidagi chegaralarni yo'q qiladi va bu davlatlarni birlashtiradi. Shu tariqa islom ummati o'zining xalifaligi bilan Amerika flotlarini dengizdan osongina cho'ktirib, Amerikani okeanlar ortiga chekinishga majbur qila oladigan ulkan kuchga aylanadi.